assalomu alaykum azizlar barchaga yaxshi kayfiyat tilagan holda yoshlar ishlari agentligi tomonidan tashkil etilgan ibrat farzandlar loyihasi doirasidagi fors tili mashg'ulotlarimizning navbatdagisi yigirma sakkizinchi darsga yetib keldik va bugungi darsimizning mavzusi fors tilida yoshning ifodalanishi va bu mashg'ulotimizni ham men o'tib beraman va tayyor bo'lsangiz darsimizni boshlaymiz ho'p bugun biz siz bilan fors tilida yoshning ifodalanishi haqida gaplashamiz siz bugundan boshlab o'zingizning yoshingizni forschasiga ifodalay ifodalatishingiz mumkin yoki aksincha kimdandir uning yoshini forscha so'rashingiz mumkin Xo'p, demak fors tilida yoshni ifodalanishi uchun ba'zi bir so'zlar kerak bo'ladi bular birinchisi sol so'zi sol degani bilasiz yil degan ma'noni ifodaladi undan tashqari yosh degan ma'nosi ham bor va undan tashqari doshdan fe'li bo'lishi mumkin mana bu hozir birinchi ko'rib chiqamiz va boshqa boshqa so'zlar hozir ketma ket bularga batafsil to'xtalamiz hop demak bugungi darsimizda men yoshni ifodalanishning asosiy uchta uh, usulini sizlarga ko'rsatib beraman birinchi usuli bu doshdan fe'li orqali doshdan xabaringiz bor bu bor bo'lmoq ega bo'lmoq degan ma'noni ifodalaydi o'zbek tilida masalan man doram dorim katob dori u masalan moshing dorat shunga o'xshagan yani mening kitobim bor unda kitob bor yoki shunga o'xshagan gaplarda demak doshdan fe'lini ishlatar edik hop ana endi doshdan nafaqat egalikni ifodalaydi balki yoshni ifodalashda ham ifodalanishi mumkin ho'p masalan birinchi gapimizni ko'raylik man hijdah soldioram man hijdah soldioram men man degani men edi hijda o'n sakkiz sol demak sol o'zi aslida yil degani lekin bu yerda yosh deb tarjima qilamiz men o'n sakkiz yosh doram endi ega bo'lmoq ya'ni men o'n sakkiz yoshga egaman agar qo'polroq tarjima qilsak unday emas shunchaki men o'n sakkiz yoshdaman tushunarli bu yerda hech qanday imloda yoki boshqa nimada o'zgarish bo'lmaydi shunchaki demak ega ketidan o'sha qaysi necha yoshda bo'lsangiz ana o'sha yoshni ifodalovchi miqdor sonni qo'yamiz miqdor son tartib son yoki boshqa son emas undan keyin albatta sol so'zni qo'ylamiz sol so'zi bu yosh e, ma'nosini beradi va undan keyin doshdan felini tuslaymiz doshdan fe'lini tuslashi e, sal boshqacharoq edi ya'ni doshdan bu yerda hozirgi kelasi zamonda tuslanyapti hozirgi kelasi zamonda doshdan tuslanishi e, biz o'sha e, şey, avvalgi darslarimizda fe'l mavzusida bunga to'xtalganmiz biroz agar esingizda bo'lmasa ana o'sha videoni ko'rib eslab olishingiz mumkin ho'p doshtanga uh, min qabul qilmas edi shuning uchun midoram emas shunchaki doram demak man hijda soldoram men o'n sakkiz yoshdaman mana yoshni ifodalanishning birinchi usuli agar siz yoshingiz boshqa masalan bo'lsa yigirma yigirma besh o'ttiz ana o'sha miqdor sonlarni xohlaganingizni mana shu hijdahni o'rniga qo'yasiz va keyin qolgani shunday qoladi tushunarli demak bu yerda bitta talabi mana bu yerda miqdor son sol so'zi ya'ni yoshni ifodalaydi va doshdan fe'l albatta ega bilan moslashishi shart ho'p keyingi misolni ko'raylik amuyam amuyamd amuyam chehl sodora demak amu amaki chehl qirq sol shunda qoladi dorat ya'ni amakim qirq yoshda amu ham qaysi shaxsda uchinchi shaxs birlikda kim u demak dorat uchinchi shaxs birlikda turadi tushunarlia ho'p bu doshdan fe'li bilan ifodalanish ya'ni yoshni ifodalanishning birinchi usuli bu doshdan fe'li bilan ho'p endi keyingi ikkinchi usuliga o'tamiz ikkinchi usuli quyidagi usulda ya'ni bizga endi mana bu budan fe'li kerak bo'ladi budan yoki ot kesim va undan tashqari undan oldin egalik qo'shimchalari kerak bo'ladi demak egalik qo'shimchalari zamiri pevasti deyiladi budan esa bilasiz ast bog'lamasi bu yerda nazarda tutilyapti ho'p qanday bo'ladi ho buni ham hozir ko'rib chiqamiz demak bu yerda ham miqdor son kerak bo'ladi albatta nechi yosh bo'lsangiz masalan nuzda nechchi yid nuzda o'n to'qqiz va sol so'zi kerak bo'ladi sol degani yil degani yosh degani demak mana shu sol so'ziga uh, qaysi shaxsdaligiga qarab egalik qo'shimchasi qo'shiladi demak nuzdax solam va budan feli doim uchinchi shaxs birlikda to'g'rog'i ast shaklida turadi nuzdax solaas nuzdax solamast demak men o'n to'qqiz yoshdaman tushunarli bu yerda doshdan bo'lmaydi shunchaki uh, astning o'zi turadi faqat qaysi shaxsdaligini bilishimiz uchun biz mana bu sol so'ziga qo'shiladigan egalik qo'shimchasidan bilib olishimiz mumkin mana ikkinchisini ko'raylik bist sola tast bist sola tast ya'ni yigirma yoshdasan chunki mana bu at ikkinchi shaxs biligida am at emon eshon ha? eton ana shu egalik qo'shimchalari bor ediku ana o'sha qo'shimchalardan qaysi shaxsda kerak bo'lsa sizga ana o'shani mana bu yerga qo'yishingiz mumkin demak nuzda solamas men o'n to'qqiz yoshdaman bis solatas demak sen yigirma yoshdasan bu ikkinchi usul edi endi uchinchi usulga ko'ramiz hop uchinchi usul demak bizga kerak bo'ladi mana bu sole so'zi sole sözü. so'zini endi o'zbek tiliga tarjima qilsak yashar yillik degan ma'noni ifodalaydi va undan keyin yana budan fe'li ya'ni ast bog'lamasi kerak bo'ladi Xo'p, ko'rib chiqamiz hozir Xo'p, birinchi misolimiz inderaxti xormo panch soliast inderaxti xormo panch soliast indaraxti xormo bu xurmo daraxti 5 soli 5 beshda soli yashar ya'ni 5 yoshda desak ham bo'ladi mana bu yerda bu 5 yillik xurmo daraxtidir tarjima qilingan endi oson bo'lish uchun albatta tarjimonlar birinchi qoralama tarjima qilib olishadi undan keyin o'zbek tiliga moslashtirib chiroyliroq tarjima qilinadi masalan qoralama tarjimada indiraxti xurmo bu xurmo daraxti besh şey yasharlikdir endi chiroyliroq bo'lishi uchun bu besh yillik xurmo daraxtidir deymiz tushunarli bu yerda ko'ryapsiz sole va ketidan ast turadi ho'p ikkinchisini ko'ramiz hop bu yerda endi budan fe'li ya'ni mana bu ast albatta shaxs sonda moslashadi o'shanga qarab biz qaysi shaxs sondaligini bilib olsak bo'ladi masalan man demak bistu se soli hassam man bistu se soli men yigirma uch yoshdaman bu yerda man, man ega va hassam kesim mana shu kesim ega bilan shaxsda albatta ya'ni ega bilan kesim shaxsda moslashyapti tushunarli man bistuse soli hassam bu ham uchinchi usuli endi savol tug'ilishi mumkin qaysi biridan foydalanaylik barchasi deyarli ko'p ishlatiladi barchasi o'ziga uh, xos holatlarda ya'ni aytmoqchimanki biri ikkinchisidan ustun emas ustuvorlik yo'q qaysi biri sizga qulay bo'lsa ana o'sha usulda ishlatsangiz bo'ladi Xo'p, masalan men shaxsan ana bu birinchi usul doshdan doshtan ishlataman bu ancha osonroq va qolgan usullar ham albatta ko'proq ishlatiladi bu ixtiyoriy ho'p endi siz uh, o'zingizni yoshingizni ifodalashni mana o'rganib oldingiz endi do'stingizdan yoki o'sha fors tilida gaplashuvchi uh, insondan yoshini so'rashingiz mumkin demak porsidani sen sen degani bu ham uh, sen ya'ni yoshi ma'nosida hop bu yoshning so'rash boyagi bayoni sen edi demak yoshni ifodalanishi ho'p birinchi usulda ya'ni doshdan fe'li bilan biz uh, yoshni ifodalanishni o'rgandik ana endi mana shu doshtan fe'li bilan yoshni so'rashingiz mumkin qanday masalan shomo chan soldor edi chan degani necha degani edi ya'ni so'roq uh, so'zimiz demak shomo chan soldoredi siz necha yoshdasiz hop va albatta masalan mendan so'rasa shumo chan solodi masalan man sushdor men o'ttiz olti yoshdaman tushunarli mana shu şu, shomolga demak chand sol va dorit dorit bilan albatta shomo moslashadi ho'p ikkinchi usulimiz egalik qo'shimchasi va budam bilan yasalgan usul edi va unda ham savol bersak quyidagicha bersak bo'ladi masalan chan solatast chan solatast tarjimasi nima siz to'g'rog'i sen necha yoshdasan chunki solat bu yerda egalik qo'shimchasi ikkinchi shaxsga tegishlida sening yoshing necha yoki sen necha yoshdasan bu usul ham ikkinchi usul. Xo'p, va uchinchi usulda yoshni ifodalanishi shamol chan soli hassid shamol chan soli hassid siz necha yoshdasiz bu uchinchi usul demak mana shu xohlagan usul orqali siz fors tilida yoshni so'rashingiz mumkin va javobi ham avvalgi slaydlarimiz singari javob bersangiz bo'ladi Xo'p, keling endi mana shu oltitagina gapni o'qib ko'ramiz va biroz tahlil qilib ko'ramiz masalan modari bo'zorgam edi modar bo'zorgam modari bo'zo'r ham mumkin modar bo'zor ham deyilishi mumkin ya'ni izofa tushib qolishi mumkin ho'p demak modar bo'zo'rgam nechi yoshda ekan mana bu nechi raqam edi yetti va ikki demak yetmish ikki raqamlarimiz bilasiza bu yerdan yoziladi ho'p yetmish nechida hafot ikki do demak modar bo'zo'rgam haftodo do soldorat modar bo'zo'r bu buvi demak buvim yigirma ikki yoshda hop modar bo'zo'rgam demak uchinchi shaxs birlikda va dorat ham albatta uchinchi shaxs birlikda bo'ladi keyingisi pedari dustam pedari dustam tarjimasi nima do'stimning dadasi mana bu raqam 6 oltida keyingisi 0. demak 60 bo'ladi pedari dustam 60 fors tilida nima edi shaxs shaxs soldorat 60 yoshda demak pedari dustam do'stimning dadasi 60 yoshda bu ikkitasi doshdan fe'li bilan ifodalanishi Xo'p, keyingisi egalik qo'shimchalari bilan yoshni ifodalanishini ko'rib chiqamiz Xo'p, masalan barodaram nechi 22 ikkia barodaram 22 do solashaiz barodaram bista do solashasiz ya'ni barodarham uchinchi shaxs birlikda mana bu ash qo'shimchasi uchinchi shaxsda ham mana shu egalik qo'shimchasi bor edi shuning uchun mana shu yerga solashni qo'shamiz keyingisi modaram siyu panch soasaz modaram onam mana bu ucha keyingisi besh si o'ttiz va mana bu besh bo'ladi siu panch opan solash as demak onam o'ttiz besh yoshda ho'p keyingisi mo ya'ni mo biz edi raqamimiz nechi ikki va uch yigirma uch bo'ladi bistu se soli hassi mo bistu se solihassi biz yigirma uch yoshdamiz tushunarlia yoki amiyiman shas soliast ameyiman shas soliasti دمک مینین اما هم آزمش یاشته خب این آخر که مثال داریم خرف لربلا بیردم اختیاری یعنی حالا سنگیز یاشتنی افادله یاد کرده من رقم لربلا بیرشینگیز ممکن یا که سوز لربلا افادله شینگیز همون که با اختیاری خب باشین اون که بره من مادر بزرگم دمک هفتاد و دو سال دارد یا که پدر دوستم شهست سال دارد برادرم دمک

va siz bilan xayrlashamiz kelasi darslarda ko'rishguncha xudo xohlasa